To'yga o'zi kim javob beradi? Mana yomon to'y bo'ldi, bizga noma'qul to'y bo'ldi. Kimga jazo berish kerak? Ana shu jazo berayotgan odamni topib qarorni qabul qilamiz. Og'ir paytda tasavvur qilinglar, o'sha kechagi ana shu uyda yashagan, oyligi yo'q, ishi yo'q, bolasi ko'chada, больница ga borishga, dori olishga puli yo'q odam undaqa 20 ta moshinada to'y qilgan odam qanday ko'rinadi? Yoqadimi? Man o'ylayman, yoqmaydi. Adolatsiz. Manman degan odamga bitta savol: shu zo'r to'y qilgan odam oyligiga qila oladimi? Eng oddiy odamimiz ham salgina o'zini tiklab olsin, uni, kechirasiz, g'azabini keltirmaylik, ochiqcha, oddiy tilda g'azabini. Buni ham bir tartibga keltirmasak bo'lmaydi. Farzandlarimizni kamolini ko'rish, sog' salomat bo'lsa, qanday baxt bu. Kichkinagina to'y, bolamizga o'sha to'yga o'tkazayotgan pulni sberkassaga o'tkazib, qo'liga berib qo'yinglar, o'zlari qilsin shuni. Bir Olmazor rayon boshlanglar, 50 kishi bilan to'y qilishdi. Shundaqa bolalar xursand bo'ladi, ularni ham ichida dardi bor o'zi. Olmazor to'ylarni va marosimlarni o'tkazish bo'yicha namunaviy rayon shaharda va senat qarorni qabul qilayotganda ko'rsatadi televizorda, o'sha ekranda, mana to'y qanday bo'ldi. Mahalla raisi chiqib, o'zi chiroyli ham tabrik, ham duvona qiladi, artist keladi, oshi bo'ladi, chiroyli, bolalar rozi bo'ladi, xavf xatar bo'lmaydi yerda. 5.